Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Dindoshlarim, yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Xudo xohlasa, hayit ayyomi yaqinlashib kelmoqda. Diniy sovg'alar do'konimiz xudo xohlasa skidkalar boshlagan. Inshaalloh haytgacha arzon narxlarda qilib beramiz. Diniy sovg'alar, suvenirlardan tortib kitoblargacha barcha kerakli namoz uchun, din o'rganish uchun bo'lgan barcha tovarlarimiz mavjud. Yaqinlaringizga, ota-onangizga ulashishingiz mumkin. Xudo xohlasa, sifatli, kachetli bo'lgan tovarlarimizdan sizlarga yetkazib beramiz. Dastavka xizmatimiz bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha bor, bespalatni. Pochta xizmatimiz. Agar uylargacha olib borib beradigan bo'lsak, yo'l kirani bersanglar, imkon qadar olib borib topshirib kelamiz. Video xizmatlarimiz ham mavjud, xudo xohlasa. Esdalik bo'lib qoladi videolarimiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, ko'pchilikka qilib beryapmiz. Endi tovarlarimizni katalogini video davomida qo'yib yuboraman, ko'rishinglar mumkin.